Mening yurtim, mening faxrim loyihasini ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Afsuski, birinchi bosqichida qatnashish menga nasib qilmadi, lekin ikkinchi bosqichida qatnashib turganimdan juda ham xursandman. Ota-ona mavzusidagi qo'shiqlarimiz, vatanimiz haqidagi qo'shiqlarimiz, milliy ruhda kuylangan qo'shiqlarimiz juda ham yoqdi. Bilasizmi, menga bu qo'shiqlarni yaratishimizda ko'proq nima ilhom beradi? Yurtimizni tinchligi, osoyishtaligi, xalqimizni yaxshi kayfiyatda, yuzlaridagi tabassumlarni ko'rish menga ilhom bag'ishlaydi. Bu loyihamizdagi qo'shig'imizga keladigan bo'lsak, milliy ruhda kuylangan, lekin sal noan'anaviy tarzda kuylangan. To'g'risini aytsam, boshida studiyada sal tortishuvlar, bahslar bo'lib o'tdi, lekin men o'zim qanaqangidir xohladim, shu milliy qo'shig'imiz gitarada kuylansin. Mening yurtim, mening faxrim loyihasidagi qo'shig'imiz sizlarga manzur bo'ladi degan umiddamiz. Agar sizlarga manzur bo'lib, kayfiyatinglarni ozgina bo'lsa ham ko'tara olsa, biz o'zimizni juda ham mamnun his qilamiz. Hech qachon yaxshi kayfiyat sizlarni tark etmasin. Düşüp qalsın yollarda şair maliyey, topib alıp bağlab qo'yay yollarimizni. Düşüp qalsın başlardan şair maliyey, topib alıp bağlab qo'yay yollarimizni. Siz yo'qsiz yanımda yo'qdir madarim ey, Xudo bitta qil tezroq yollarimizni. Siz yo'qsiz yanımda yo'qdir madarim ey, Xudo tezroq bitta qil yollarimizni. Shoir mal yarashadi boshingizga, Usma qo'ysangiz halim yomon bo'lar jonim qoshingizga. Shoir mal yarashadi boshingizga, Usma qo'ysangiz halim yomon bo'lar jonim qoshingizga. Gezaylik ishq bog'larini, yoshlikning surur baxsh xush chog'larini. Kelindi gezaylik ishq bog'larini, yoshlikning surur baxsh xush chog'larini. Kelay mohi paykar, kelay zilolimay, ko'ngildan yuvaylik ishq dog'larini. Kelindi razı bul, birga bo'laylik ey, kezaylik biz sevgimiz bağlarını. Shoir mal yarashadi boshingizga, Usma qo'ysangiz halim yomon bo'lar jonim qoshingizga. Shoir mal yarashadi boshingizga, Usma qo'ysangiz halim yomon bo'lar jonim qoshingizga. Usma qo'ysangiz halim yomon bo'lar jonim qoshingizga.